Assalomu alaykum, bizni YouTube'da tomosha qilib turgan hurmatli tomoshabin dindoshim. Hayotiy voqelik asosida so'zlab berayotgan navbatdagi hikoyamiz e'tiboringiz markazida. Iltimos, boshqalar ham manfaatdor bo'lishi va o'zlariga kerakli xulosalarni chiqarib olishlari uchun videorolik ostiga bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Aybsiz aybdor. Mamnunaning tuprog'i yengil. Bir gap aytsa, egasiga yetib bormay qo'ymaydi. O'zi o'ta ehtiyotkor. Har bir gapini o'ylab gapiradi. Shunday bo'lsa ham ko'pincha qiyin vaziyatga tushib qoladi. Tushgacha ishlarini saranjom qilib, keyin bozorga tushdi. Olma sotib o'tirgan bolalik o'rtog'i qizlik mahallasidagi dugonasini ko'rdi-yu, ancha gaplashib qoldi. Mamnuna deyarli uydan eshikka chiqmaydi. Dugonasi Qursiya bozorda o'tirganigami juda ko'p yangiliklardan xabardor ekan. Bir pasda ancha narsani aytib berdi. Qayniga chinniyri tashlab ketibdi-ku, dedi u tantana bilan. Aslida Mamnuna bu gapdan xabardor edi, ammo tor qishloqda gap ko'payishini istamasdi. Dugonasi aylantirib shu mavzuda gapiraverdi. Pochchang o'lgudek yomon ko'rarkan qaynopangni, ko'rsa kaltaklayverar ekan-ku. Endi hayoti nima bo'larkin? Pochchamiz yaxshi odam. Gulasal opam ham hech nolimagan hayotidan. Mayli o'rtoq, men bora qolay. Bolalaringni o'pib qo'y. Mamnunaning ko'ngli xijil bo'ldi. Qayoqdan ham bozorga bordi. Bir-ikki kun ko'ngli g'ash bo'lib yurdi. Keyin tarqab ketdi. Podadan qaytgan sigirni sog'ib, sutini sirli chelakka dokadan o'tkazib suzib olayotganida eshikdan Gulasal opasi ko'rindi. Ayol u bilan qovog'ini solib ko'rishdi. Mamnunaning yuragi titradi. Nimadir bo'lgan, ovqat suzdi. Hamma taomlangach kosalarni yig'ishtirayotganda boyadan beri qizi bilan pichirlashib o'tirgan qaynonasi unga "O'tiring" ishorasini qildi. Bolalari esa uyga kirgizib yubordi. Pochchangiz yaxshi, opangiz yomon bo'pti-da. Siz kimsiz mening qizimni g'iybat qiladigan? Ertaga o'g'limga aytaman, sizni ham ustingizga bittasini olib keladi. Mamnuna o'zini oqlashga gap topolmay qoldi. Boshini egdi. Ro'molining uchiga ko'z yoshini artib o'tirgan Gulasal: "Men sizni Xudoga soldim. Boshqa gapim yo'q", deb o'rnidan turib ketdi. Xuddi erining qiliqlariga kelini aybdordek eshikdan uvillab chiqib ketdi. Mamnuna aslida yomon gap gapirmagan. Qursiya uning gapini fasodga aylantirib yuborgan. Boshqacha o'zi istagandek qilib egalariga yetkazgan edi. Oradan vaqtlar o'tib Gulasalning eri qaytib keldi. Xuddi hech narsa bo'lmagandek er-xotin apoq-chapoq bo'lib ketdilar. Qiynalganda Gulasal qiynaldi. Qaynonasi har gapida ta'na dashnom qildi. O'zini aybdor sanagan ayolning qisiq bo'yni yanada qisildi. Sabr bilan vaqtning hukmidan omon o'tib oldi. Bir yil o'tib bahor kunlari ko'k olma yegisi kelib bozorga tushdi. Uning ko'ngli tusagan yangi mayda erta pishar olmalarni dugonasi sotib o'tirgan ekan. Yuzini chir burib o'tib ketdi. Oradan bir hafta o'tib uyiga borganda onasi o'pkaladi. Qursiyani bozorda ko'rib, mensimay yuzingni burib ketibsan. Unaqa qilma qizim. Ering bitta mashina olganiga shu darajada kekkayib ketdingmi? Mamnuna kulishini ham, yig'lashini ham bilmasdi. Endi bu o'rtog'idan qanday qutuladi-a? Sizga tanishmi bu vaziyat? Alloh barchamizni o'zi isloh qilsin.